Ha, şunda kılsa bolada, 10.000 bilen kesiz bolada, muamma yok da kalırsa. 10.000 boşta yeterli. 10.000 bilen kesiz gelip, arkadan kuruna dönüksa bolada. Bana bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin razalı. Bir kursete sizinle, Hazır Madine bana uğra değdim. Kuzeyiniz tez rak tuzalip gitsen, Kuda kalırsa. Bana bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin razaları bu. Albatta dua kılaman tezrak tuzalip gitsenler Kuda kalırsa. Bana şu raza Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in. Azan ayetiyle yaptım hazır. Sizler gayem keliş nasip kılsın Kuda kalırsa. Aka birinci tuzalip gitsen ki şu yerge keliş nasip kılsın Kuda kalırsa. Maile sohb olin. Yakşı kalırsa. Selamun aleyküm. Yakşı mısınız? Bana kucayınız bana şu yerde. Ha? Hatın İngilizce ne maddi siz? Havatırdalar. Yakşı mı? Yengil buldunuz mu? Yakşı bu kaldınız mı? Yakşı hamması joyda. Apa bilen hadi konuştuk, gaplaştık. Hamması yakşı. Hadi cevap verdi. Apa ne ki hadi tek şuru devam etti yaptı. Bitti analiz hadi yana top şiriş kılış. Şunga karab anık burada yüz fay donorlik kılış. Donor ne ki hazır. Bitti yana kaçan dir yaşlık pette. Belki bugün. Ne maddi de gep attı. Uşan kaçandır bugün hesabga bizde onarsa ham çıkadı. Şimdi yengil A forma bugün bolsa kerak. Uşa boşkatan tekşiriladı. 90-95 faiz hamani ki yaxşı çıkadı, opani ki ham yaxşı çıksa kerak Xudo xolasa. U javob faqat 4 kundan keyin çıkadı. 4 kunda çıkadiganlar. Uni topshirdik bugün. Hozir kutamiz. Qolgan hammasi yaxshi, aka ham yaxshi, hammasi joyida. Xavotir olmang. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Hozir mana Onisa opa masala bo'yicha gaplashayotgandim. Qarang, birinchi o'rinda men hozir hammaningki yozganman. Sanjar donor biopsiya javob. Va hozir mana qarang, Sanjarniki mana shu yerda bularning ro'yxatda o'itsa mana kecha bularga shubha bo'lganda, o'shaning uchun yana boshqatan biopsiya jo'natildi. Bu o'tqaf tosh sababdanmi yoki bu o'simta oldindagi shubha borku yanada shubha bo'lyapti. Endi bu doshanba aniq bo'ladi deyaptilar Xudo xola. Donor bo'lish ham mumkin, bo'lmaslik ham mumkin. Endi bu lekin nima bo'lsa ham doshanba kechgacha aniq bo'lish mumkin. Monday ko sham tak sir ham manlagi Monday sham tak sir ham manlana sir. Mana bu hammasini hal qiladigan shu yerda Fortis klinikada shu. Doshanba kechgacha aniq bo'ladi Xudo xolasa. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Batqoq. Mana oyista, holat tekshiryapmiz, oyista. Abi, kya hai pending dikha raha hai? Hali chiqqani yo'q, hozir o'shani tekshiryapmiz. Aaj aane ke chances hai sham tak. Bugun kechgacha balki chiqib qolishi mumkin. Bugün keçecek çıkıp kalırsa çok rahat olur. Çünkü boşkatan biz junat kendik ko, o şanın boşkatan ham masana organik çıkıyor. Arey ağa familya bize. Assalamualaikum yaşlısı. 6 तारीख को लगा दो ना सर. 5 6 केस लगा दो. ठीक है. सर भी नहीं है ना सर. बस ठीक है सर. हुज्जत लगा दो आप सर. मैं कोशिश कर रहा हूँ कि 5 से 6 केस लगा दो. दो शंबा से शंबा का मिस येगा. 6 तारीख को आप लोग हैं सुबह शाम दोनों टाइम सर. 6 तारीख को. हाँ. Assalamualaikum yaşlısı. 6 तारीख को लगा दो ना सर. 5 6 केस लगा दो. ठीक है सर भी नहीं है ना सर. बस ठीक है सर. हुज्जतला टॉप श्री आप सर. मैं कोशिश कर रहा हूँ कि 5 से 6 केस लगा दो. दो शंबा से शंबा का मिस है. 6 तारीख को आप लोग हैं सुबह शाम दोनों टाइम सर. 6 तारीख को. हाँ. Keyin bolalarni metrika ya'ni tug'ilgan haqida guvohnoma iloji bo'lsa o'shani ham tezlashtirib gapiring. Bolalar guvohnomasini apostol qilib xuddi shunday qanday tashlab beramiz? PDF formatda tashing, ya'ni haligindan qilib olib tashlamang. Ha, balki dadangizni ham rozichilik xatinini albatta ko'k pasportini dadangizni ko'k pasport apostol qilib tashing ikkovini. Bo'ldi, qolgan hammasi joyida. Qolgan hammasi joyida. Shu ikkita narsani tezlashtirib bersiz, farzandlarning metrika bilan, dadasining rozilik bilan ko'k pasport. Yana bitta narsa kerak bo'layapti. Endi qo'shimcha kirib ertaga muammo bo'lmasligi uchun, chunki uzoq qarindosh bo'layaptilar. Mana, bu kerak bo'ladi. Bemor va donorning tug'ilgan haqda guvohnoma. Bemorning
farzandlarning tug'ilgan haqida guvohnoma va bemor va donorning qancha pul topadi? Masalan, qancha pul topadi, qancha bankdan ma'lumotnoma kerak. U yo'q bo'lsa, notariusdan shuncha oyga pul topadi, shu ma'noda hujjat qilish kerak. Bemor va donor ikkalasini. Va pastda donor ning erdan rozilik, ko'k pasport bilan. Men sizga namunani jo'nataman. Qanaqa xarajat bo'yicha bemor va donorning qancha pul topadi, qancha o'shani men tashlab beraman namunani. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Bugunlar Ulug'ur ma'na bu hujjat bilan shug'ullanadigan bo'la, hozir boshqatdan hammasini diqqat bilan o'rganib chiqdim. Hammasi yaxshi joyda, faqat rozilik bor-ku. Rozilikda bitta tarjimada xato bor, grammatikali xato bor. O'shani to'g'rilab berish kerak. Chunki bunda yozilgan Mansurjon yozyapti, menga qarshilik yo'q. Xotinim donor bo'lgan edi ma'noda. Donor edi yozilgan. Donor qiladi degan ma'noda yozish kerak. Donorli bo'layapti, donorli qilayapti, menga qarshilik yo'q yozish kerak. Bu donorli qilib bo'lgan deb ma'noda yozilgan, xato yozilgan. O'shani to'g'rilab berish kerak. Qolgan hammasi joyida. Endi keyingi komissiya 3 kundan keyin bo'ladi. Bunga baholasa opaniki ham bo'ladi. Baribir hozir bir hafta ichida baribir ulgurmaymiz, chunki hozir 12 ta bemor niki operatsiya bo'lish kerak. Undan keyin bizniki navbat keladi. Oldindan nechta komissiya bo'lganlar bor, ularniki qilib keyin shu orada baribir 3 kundan keyin ulguramiz, keyin transplantatsiya qildiramiz xudo xolasa. Thank you so much. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Mana onalar, xo'jayinlar, hozir kechgacha shunday biz bo'sh qotirayapmiz. Yana ozgina qoldi, xudo xolasa shuni to'g'rilab bersangiz qolgan hammasi yaxshi. Faqat shu hozir men tushuntirib bergan narsa, bularga ham tushuntirib berdim, ham dumaloq qilib qo'ydim. Was bor-ku inglizcha so'z. Wasning o'ringa is bo'lish kerak. Was degan ya'ni o'tgan zamonda nimadir ish bo'lgan ma'no bildiradi. Shu bo'lmaslik kerak. Kelajakda endi bo'ladigan narsa shuni to'g'rilab berish kerak. Pechatga ham e'tibor beringlar. Pechat endi hozirgi pechat yaxshi. Oldingi ona-ona kelgan yer hozirgidan bo'lsa, to'g'ri. Pechatga e'tibor. Endi uzoq qarindosh ozgina bo'lgan uchun shuncha qattiq tekshiryapti. Agar aka-uka opa-singil, xotin yoki bunaqa bo'lganda shuncha bular qilmasdi. Mayli, sog' bo'ling, yaxshi qoling. Assalomu alaykum, Madina xon, qandaysiz? Yaxshimisiz? Yaxshi bo'libsizmi? Mana opa bilanmiz. Sanjar aka shu yerdalar. Bugun nimadir sababdan klinikaning xo'jayinlari bugun kelmay qoldilar. Shu sababdan komissiya, bugun bo'ladigan komissiya ertaga qoldirildi. Ertaga 12:30 da aniq bo'ldi, xudo xolasa. Ertaga 12:30 da bo'ladi. Xudo xolasa shuncha chidadik, shuncha sabr qildik, yana bir kun. Bir kun hech narsa qilmaydi. Va yana operatsiyani ham tezlashtiramiz, xudo xolasa. Mayli, sog' bo'ling, yaxshi qoling. Hayr, kirib chiqdi, aniq bo'ldi, xudo xolasa. Ertaga bo'ladigan bo'ldi. Endi bu narsa bizning qo'limizda emas. Biz iloji boricha maksimal harakat qilyapmiz. Hamma tomonlama bular qiynalmasin. Mayli, sog' bo'ling, yaxshi qoling. Assalomu alaykum, rahmatulloh, yaxshimisiz? Yaxshi bo'libsizmi? Hozir Sanjar aka ham telefon qildilar, gaplashdim. Ham doktor Qosir bilan ham gaplashdik. Tezlashtirish masala bo'yicha, chunki opa hozir ancha bo'ldi, 2,5 oy bo'ldi. Iltimos qildim. Hozir doktor Furqon ham yonimda, birga hozir shu yerdamiz. Doktor Furqonga ham iltimos qildim. Hamma harakat qilyapti. Ertaga xudo xolasa aniq bo'ladi. Ertaga hammasini o'rganib chiqib, iloji boricha tezroq qilib beradilar, xudo xolasa. Здравствуйте, это не переживай, завтра я пойду туда, в госпиталь и посмотрю, хорошо? И уточню, когда там возможность есть. Ну, понедельник, вторник, это вообще время нету и места нету. Ну, это точно я завтра скажу, хорошо? Не переживай. Ertaga xudo xolasa hamma harakat qilyapti. Ertaga balki ertaga aniq bo'ladi, balki endinga yotqizamiz xudo xolasa. Biz shunga harakat qilyapmiz. Opaga aytib qo'ying. Mayli, sog' bo'ling, yaxshi qoling. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshi bo'libsizmi? Kun aniq bo'ldi xudo xolasa. Birinchi transplantatsiya qilar ekan, 30-inchi yotqizamiz. Mana bular hozir kunda berdi. Mana hozir kunda berdi. Mana qarang, qatorda odamlarning qatorida hozir.
Mana hozir 1-oyda Sanjar Bekning mana hozir ko'ryapsizmi 18 ta bemor bor hozir ko'ryapsizmi donorga xursandman mana 20 mataga yaqin 20 mata 1-oyga berdi xudo xolasi 8-oy yotqizamiz 8-oy yotqizamiz 1-oyga berdi men konfirm qildim assalomu alaykum yaxshimisiz Madinaxon mana endi yotqizdik opani akani ham yotqizdik hozir tekshiruvga ketdilar Xudo xolasa erga tayyorgarlik ko'ryapmiz, transplantatsiya xudo xolasa, duo qilib turing, yaxshi chiqsinlar xudo xolasa. Mayli, sog' bo'ling, yaxshi qoling. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, tuzimisizlar, tinchimisizlar? Bizam yaxshimi, tuzimiz Sanjar aka ham. Ash oldiga kirganingizdan haqi bersangiz bo'ladimi? Video vizibmi? Assalomu alaykum, rahmatulloh, yaxshimisiz, yaxshi bo'libsizmi? Sanjarbek akaning operatsiya hammasi yaxshi o'tdi, muvaffaqiyatli o'tdi. Hozir opani ko'chirib beradi, yana bir pasdan keyin Sanjarbek akani ham ko'chirib beradi. Hammasi yaxshi joyda. Mana shu doktor Furqon qildilar. Bo'ldi, tik-tak bo'lgan iski vaif. Ha, Sanjarbek, ota operatsiya uje prošel, хорошо. Ну, ещё рано искать, ну, посмотрим. Сколько было? 3 года было. Хорошо. Thank you so much. Hammasi yaxshi joyda, xavotir olma. Yaxshimisiz? Og'riyaptimi? Yaxshi, hammasi joyida. Yaxshi chiqdingiz, hammasi yaxshi joyida. Endi hozir chiqdingiz, o'shanga og'riyapti, hammasi yaxshi ketyapti o'zi. Ha. Og'riq bo'ladi, bu tabiiy, lekin yaxshi hammasi joyida. Yaxshi, aka ham yaxshi, Sanjar aka ham yaxshi, yaxshi bo'ldi hammasi, hammasi yaxshi joyida. Hozir dori qiladi, hozir aytaman, dori qiladi. Bo'ldi, xo'p bo'ladi, xo'p. Ha, rahmat. Qandaysiz? Yaxshi dam olyapsizmi? Bugun ancha yaxshimi? Endi kecha birinchi kun. Ha, birinchi. Ha? Ha, endi hozir yaxshimi? Bo'ldi. Endi hozir ko'p mumkin emas. Ko'ngil aynida kuskis keladi. Ozgina ichsiz bo'ladi. Bo'ldi, hozir ozgina beraman. Qizingizga nima deysiz? Hammasi yaxshimi? Sog' bo'ling. Hammasi yaxshi. Hammasi yaxshi. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Sanjarbek ham yaxshi, hammasi joyida. Yaxshi, yaxshi. Sanjar bek ham yaxshi, hammasi joyida. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Yaxshimisiz? Sanjar bek aka yaxshi, hammasi joyida. Hech qanaqa muammo yo'q. Yaxshilar. Quvvat bo'l. Sog' bo'ling. Sanjar bek aka. Assalomu alaykum. Qanday yaxshimisiz? Qandaysiz? Yaxshimi? Sovuk mu? Sovukla kılayaktı mı? Ha? Yakşıma indi? İndi bu uçur muydu? Çünkü bu kere bu masa istime çıkıp kalış mı unutun? İnfeksiye buluş mu unutun? Uçanın uçur mu indi? Bunlar şuna koyardı. Uzi kandı his kılayaktı. Yakşıma hamması? Ha? Bo'ldi, yaxshi bo'lsa bo'ldi. Opa ham yaxshi, hammasi joyida. Ha, suvmi? Issiq suv, bo'ldi, hozir beradi. Qandaysiz opa, yaxshimisiz? Rahmat, o'zingiz qandaysiz? Qancha o'ziga keldingizmi? Ha, xudo xolasa. Kundan kunga yaxshi bo'ladi. O'zi hammasi yaxshi ketyapti. Hammasi yaxshi. Opa yaxshi, xavotir olmang, hammasi joyida. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sanjar aka ham yaxshi, mana shu yerdalar, yaxshi, hammasi joyida, xavotir olmang. Yaxshi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Opa yaxshi, hammasi joyida, xavotir olmang. Hozir opa mehmonxonaga ketadilar, Wi-Fi'da gaplashadi. Bir ta ham hal qilamiz hozir. Mayli, yaxshimisiz? Mana xo'jayiningiz ham yaxshi, hammasi joyida, xavotir olmang. Xotiningiz Evet, bu kadar ahlak, ahlak, zancak, hemen.
Ne bu ya? Karayı biz kança taşmış bilen yürüyemiz. Ben düşünmedi ya. Keçe, cice o. Hanlam, bu gene gelsin gene uyuyamız ya da. Ölmeyiz daha olan. O adı narsa, bolip duradigan narsa, vahima qilish kerak emas. Og'riq bo'lsa shu dorini ichish kerak. Men oldindan opaga javob bergan paytda shuntirib berganman. Ko'chlik og'riq bo'lsa shuni ichasiz. Xuddi shu narsa bo'ldi. Bitta odamni jo'natdim. U odam ham xuddi shu dedi. Shuni iching dedi. Ichgandan keyin yaxshi bo'ldi, joyiga tushdi. Chunki doktorlar biladi, shunaqa bo'lishi mumkin. O'shaning uchun oldindan mana og'riq ko'chlik bo'lsa shuni ichish kerak dedi. Xuddi shunday bo'ldi, joyiga tushdi. Muammo yo'q, vahima qilmang. Bunaqa yana ham hozir yaqin orada bo'lishi mumkin. O'shaning uchun vahima qilmang. Umuman vahima qilmang. Va sekin sekin joyiga tushadi hammasi. Mayli. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Hammasi yaxshi joyda. Mana opa shu yerda. Qandaysiz? Yaxshiman, xudo yaxshi. Siyman. Yaxshi, hammasi joyida. Vahima qilmang. Mayli, sog' bo'ling. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Xotiningiz? Ha, men qaringa, men gaplashib turibsizmi? Ha, gaplashyapman. Gaplashib turing, bo'lmasa menga yana telefon qilib yana. Ha, yo'q. Ha, yaxshi. Opacha, opacha. Opa, nima da xonada? Yaxshilarmi? Yaxshi, yaxshi. Hammasi yaxshi joyida, xavotir olma. Salom hammalarga, bugungi ayollaringlar bilan hammalarni Mahbubaga mana keldim sizning yoningizga. Bugun qadr kecha 27-chisi. Değerlendir, kadir günü Allah olasa, dualar icabat, bir gün Allah olasa inşallah. Şimdi Cahan Tinçoz'u sıradan Tinçoz'u şimdi sandıkları yerler. Bu siz kandesiniz, bu siz haklarım kapılıp verin mi sahadan? Özüm yakıştı ben Allah'a şükür, şu da yem yakıştı, elhamdülillah. Esselaman gidip şu da bir sıra gelmeden küçük doğru büyüyüp, bu da olası yerine yetişken hareke, inşallah. Keliler hiç kim kendisi sarıp olmasa, lakin keliler şifa topu gidersler. No ümit olmayanlar evvelen bol Allah'tan deyip ki sabah düşüyor deyip ya. Rahmet işler ya. Sağ olun. Şu doğru gelin rahmet. Bu köp adam doğasını oraya tutan dünya türü götürsün. Rahmet sağ olun. Bu adam yanı da şeyler yapın. Hem nasıl çıkıyor? İslam. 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 Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar, men Mahbub Afzal, Afzal Healthcare firmasi rahbari bo'lib ishlayman. Bugungi kun men bilan ancha oldin Andijon shahardan O'zbekiston davlatdan Sanjarjon aka Hindistonga yo'l olib kelgandilar. Hindistonga yo'l olishdan maqsad jigarda sirrosis bor edi va qorinda suv to'planayotganda va qorinda suv boshqa bemorga qaraganda akada juda ko'p yig'ilayotganda va shu darajada qorin katta bo'lgandaki u juda xunuq ham turganda va mana shu sababdan ham gepatit bor edi. Shu sababdan jigar ishlamay qolganda, jigar o'zini faoliyat ko'rsatmayotganda, shunga endi Sanjar aka Hindistonga yo'l olib keldilar va transplantatsiya, ya'ni jigarni ko'chirib o'tkazish uchun Hindistonga keldilar va endi ozgina donorda muammolar chiqqan hisobga operatsiya juda ham cho'zilib ketdi. Endi bular ertaga o'zi vatanga qaytayaptilar va endi baribir bularning hikoyasini aytib bermasam bo'lmaydi, chunki baribir bular juda qiyin vaziyatda bo'ldi, sabab donor muammo bo'ldi. Birinchi mana opa donorlik qilmoqchi bo'ldilar, lekin opaning jigar kichkinalik qildi va doktorlar atmen qildilar, donorlik qilib bo'lmaydi va keyin xotin donor bo'lmoqchi bo'ldilar, lekin Madina opa, o'zi Andijonda edilar va kichkina farzandlari bor va uning qon guruhi to'g'ri bo'lmagan uchun ham endi atmen qilindi va keyin oxir mana Oysto opa o'zi qayna onasi bo'ladilar, o'zi yordamchi sifatida kelgandilar. Men beraman deb turdilar, men o'zim kuyovga beraman deb turdilar va endi yosh kattalar, o'zi 55 gacha bizda qabul qilinadi va opa 57 ga kirganlar. Doktorlar birinchi yo'q, mumkin emas, biz uzoq bilan 55 gacha qabul qilamiz deb aytdilar, lekin biz boshqa variant qolmagan uchun biz qattiq iltimos qildik doktorlarga. Doktorlar mayli dedi, biz birinchi polni tekshirtiramiz, agar yaxshi chiqsa keyin donorlikka qabul qilamiz deb aytdilar. Hammasi tekshiruv bo'lgandan keyin, hammasi aniq bo'lgandan keyin bitta muammo chiqdi. Opaning o'tqopda tosh bor edi va bu tosh borlik sababdan jigar atrof qalin o'sha devorga o'xshagan narsa bor edi.
Şuna kadar çıktı. Şimdi ham otkaftaki taş umamamasıydı. Bari bir transplantiyada donor nekiyem otkafını aptaşlıydı. Bimar nekiyem aptaşlıydı. Bari bir o aptaşlanadı. Lekin şimdi şuna kadar şubha buldu ki bu usimta buluş mümkün dedi doktor. Ve onu bilmezden ve biz donorlığa kabul kılmıyım. Çünkü donorga bizde 100% kafalat. O şenge bunlar juda ikkilenip kaldılar, kandı kılamayız, kandı buladı, şu sebepten çözülüp gitti. Keyin barber doktor birinci ayettiler, operasiya kılamayız, bu otkafdaki taşını aptaşlayamayız, laparoskopiya yol orkali. Ve bana bu hazır usimta borga okşa yaptı, bu divar bu kogende. Şimdi bu adli şiş buluş mümkün dedi doktor ve usimta ham buluş mümkün. Lekin şubha bugende donorlikka kabul kılış mümkünmez. Keyin doktor aytdilar operasiya qilgandan keyin biz buni laboratoriyaga jo'natamiz. Agar analiz javob yaxshi chiqsa, keyin donorlik qilish mumkin. Xullas opa operasiya bo'ldilar, birinchi donor opa qana onasa bo'ladilar, kuyovga donorlik qildilar. Keyin biopsiya javob ham kech chiqadi. Xullas xudoga shukr biopsiya javob yaxshi chiqdi. Keyin donorlik qilish mumkin dedi. Keyin baribir uzoq qarindosh bo'lsa hujjatli ishlar ham ko'payib ketadi. Judda ham bizga qiyin bo'ldi. Nima qilib bersa, yo bu kamchilik bular topadi baribir. Yo bu to'g'ri emas, u to'g'ri emas. Madina xon mana xotin bo'ladilar. U ham qiynalib ketdi. Oxir shu darajada biz qiynalib ketdikki, bo'ldi qaytib kelsin dedi. Baribir biz bir amallab endi hamma tomon olmaz bularga ham va Madina xonga ham tushuntirib berib vaziyatni endi uzoq qarindosh bo'lsa baribir hujjatli ish har doim qiyin bo'ladi. Endi aka uka opa singil ota-onalar bersa mayli u boshqa narsa, lekin baribir endi boshqa tomondagi qarindosh bo'layaptilar. O'shanga baribir bizda davlat tomonidan komissiya bo'ladi, u qattiq tekshiradi, hamma tomonlama to'g'ri kelish kerak. Xullas hammasini birgalikda qildik, lekin endi yana bitta narsa aytib bermasam bo'lmaydi. Eng zo'r sabrli mana Sanjar aka bo'ldilar, o'zi bemor bo'ladilar. Juda ham hamma qoyil qoldi. Shuncha, chunki qarang, eng qiyin bemorga bo'ladi. Shuncha qorinda suv bor, shuncha olib qanday qiynalib yursa ham chidab sabr qilib bizga umuman indamasdan yurib, mayli kutamiz, mayli sabr qilamiz, mayli chidab turamiz, shuncha hamma narsa qilib gap yo'q. Lekin endi birgalikda endi shuncha sabr qilganga shuncha yarashib, xudoga shukur, qarang bugun rezultatni ko'ryapmiz. Xudoga shukur, opa donorlik qildilar, mana qaynonasi va Sanjarbek o'zi hayotga, yangi hayotga qaytdilar. Juda ham og'ir holatda edilar va 4 oy bo'ldi. Endi 4 oy hech kim qolib ketmaydi shu yerda. 2 oy ichida hamma o'zi vatanga qaytib ketadi. Lekin mana Sanjar akaning holatda 4 oy bo'lib ketgan, lekin xudoga shukur yaxshilar. Hamma o'zini jigarini tiklab operatsiya qildirib o'zi vatanga qaytayaptilar. Hammasi yaxshi, xudoga shukur. Endi keling, shu haqda birinchi opadan bilamiz, keyin mana opa aytib beradilar, keyin oxirida Sanjar akadan ham bilamiz, oldin qanday edilar va hozir qanday. Marhamat opa, o'zini tanishtirib bizga gapirib berasiz. Assalomu alaykum. Aminlarga, biz Balandroqdan keldik. O'zbekistonda Andijon shahardanmiz. Yo'q, Sanjarbek kuyov. Zohiriddin Muhammad Boburning tug'ilgan joyidan. Tug'ilgan joydan. Zohiriddin Muhammad Boburning tug'ilgan joydan keldik. Alhamdulillah, mana operatsiyaga kirib chiqdik. Operatsiyalar ham bo'lib o'tdi. Mana Sanjarbek ham yaxshi bo'lib, Xudoga shukr. Bu bola ham, men ham yaxshimiz. Muvaffaqiyatli bo'ldi. Mana Mahbuba azizga ham rahmat. Doktorlarga ham rahmat. Endi hamma shu yoshda qanday donorlik qiladilar? 58 yoshda donorlik qildim. 58ga kirdim. Kirdingizmi? 8-chi marta 58 yoshga kirganman. Bo'ldi. Shu yoshda donorlik qildim. Yo, yaxshi chiqdi analizlarim. Undan avval bir marta operatsiya o'tkazdim, o'tdim, oldirdim. Nima endiqa laparoskopiya. Laparoskopiya orqali. Laparoskopiya orqali uni oldi. Uni ekitishdi, tekshirishdi. Ular ham yaxshi chiqdi, alhamdulillah. Endi mana hozir jigarimiz. Hali mana Sanjarbek ham yaxshi, men ham yaxshiman. Hamma tomonlama rahmat ularga ham, doktorlarga ham. Biz ham sabr qildik, lekin ular ham sabr qilishdi. Hamma yo yaxshi bo'ldi. Doktorlarga hammasiga rahmat. Chiroyli bo'lib o'tdi operatsiyalar. Mana Mahbub Alzarga ham, Islombekka ham, Rufiyendirga ham, Rashidga.
Raşit Bey geyim, küçükine Mahmud Bey geyim, Furkan Canaplar geyim, Vivek geyim, Vivek Bey geyim yana Mukesh. Mukul. Mukim ha, yana bittasi bor, hozir chiroyli bola uyamizdan suhbat olgan. U bolaga ham rahmat, hammasi mesistralarga ham rahmat, juda yaxshi qarashdi. Hammalarga rahmat. Arzimida sog'. Tanjoninglar sog' bo'lsin. Dunyo turguncha turinglar. Sog' bo'ling. Bundan ham ziyoda bo'lsin ishlaringizlar iloyim. Hammalarga rahmat. Lekin rosa yaxshi. Endi mana ketyapsiz 4 oy deganda, xudo xolasa alhamdulillah ertaga uyga ketyapmiz, O'zbekistonga, Andijonga. Sağ bo'ling. Opa, siz nimadir qo'shmoqchi bo'lsangiz, marhamat. Men aytmoqchiman, bu ukam bizda qoldi. Bu kasalni bekardan umringlarda o'tkizib, doktor yurishdi o'rniga mana shu yerga kelib, qildirib ketganinglar yaxshi bo'lar ekan. Chunki ertaroq kelsanglar o'zingizlarga ham yaxshi bo'lar ekan. Og'ir ahvolda kelsanglar mana qa dokument ishlarida donorlar tushmay qolsa bemor juda ham qiynalib qolar ekan. Shuncha ertaroq kelib qildirib ketinglar. Bekardan yotib doktor kasalni ham qiynamanglar, o'zingizlar ham qiynalib qolasizlar ekan. Mana men donor bo'lib keluvdim, nasib ekan. Yaxshi bu Xudo xolam kutishib qoldi. Bo'lmasa yana ham bu ukam ahvoli qiyin bo'lardi. Iyadan kelishdi, o'zi bo'lmaydi ekan. Shuning uchun bemorni qiynamay ertaroq olib kelib qildirib ketinglar. Sizlarga maslahatim meni shu. Buni davosi og'ri shu jigarni ko'chirish ekan. Boshqa iloji yo'q ekan. Qanday sarg'ayish bor edi? Qorinda suv qanday? Juda qiyin edi, juda qiyin edi. Bir yig'lab kechasi uxlamar edi. Men bilar edim, kechasi bilan juda qiynalar edi. Men faqat shu yig'lab bu ukamga rahmim kelardi. Qonida suvda endi iloji yo'q. Juda ham katta suv bor edi. Qiyin ahvolda edi. Ranglari sarg'aygan, ko'zlari sarg'ayib ketgan. Endi ko'rganki odam buni qiylanganda samolyotdan ham juda qiynalib kelyapti. Bekelishda ham juda qiynaldi. Orada bir marta yotib ham chiqdi, suvni oldir degan. Xudoga shukr, mana endi yaxshi. Shuning uchun ertaroqda kelib, sizlarga harakatinglarni qilganinglar yaxshi. Imkoni boricha kelib, qildirib ketinglar. Ish qilib, Alloh umr bersin hammamizga ham. Lekin ertaroq harakat qilib kelsa, imkon qadar bor ekan bu yerda. Yaxshi natijalari. Kim kelsa ish qilib, yaxshi bo'lib ketyapti, ko'rib suyunamiz. Operatsiyaga kirib chiqqanlarni ko'rib suyunib, hammasidan anaqa qilamiz. Endi 4 oy shu yerda bo'lding. Hammasini ko'rdi, har xillarni ko'rdi. Har xillarni ko'rdi, lekin hammasi yaxshi bo'lib ketdi. Bitta beda jigar emas. Yosh kattalar ham keldi, yosh 60 ga kirgan ayollarni ham ko'rdik. Ular ham yaxshi bo'lib ketdi. Kelgan holatda ko'rsak, Muhabbat opa, Shohsanam opa, yosh kattalar hammasi. Nimalar, ular ham bas. Bahruzbek 11 yoshga kelgan kichkina bola, hozir 5 oylik chaqaloqmi? Endi qiladilar, xudo xolasa. Hammasi yaxshi bo'lyapti. Hali Qirg'izistonlik 7 oylik, ular ham yaxshi bo'lib mana ketishdimi yo endi ketadi ular? Endi ketadi. Hammasini ko'ryapmiz, lekin yaxshi. Vrachlari ham yaxshi, bular kutib oladiganlari ham yaxshi, juda ham yaxshi na qilishyapti. Kelinglar, imkon qadar kelib ish qilib yaxshi bo'lib ketasizlar, xudo xolasa. Umidi bor ekan, alhamdulillah. Endi oxirda Sanjar akadan bilamiz, endi oldin qanday yurayotgandilar va hozir qanday his qilyaptilar va endi baribir shuncha qarindoshlar boshqa, endi bitta odamning ishi emas bu, shuncha qarindoshlar boshqa ham yordam bergan, albatta ularga ham minnatdorchilik bildirishimiz kerak. Sanjar aka, marhamat, o'zingizni tanishtirib, oldinning holat qanday edi, qanday qiynalib yurayotgandingiz O'zbekistonda va O'zbekistondan keyin shuncha operatsiya cho'zilib ketgan, hisobda ham qancha qiynaldingiz va xudoga shukr hozir bemalol soppoq sog' bo'lib o'zingiz vatanga qaytyapsiz. Qanday his qilyapsiz? Marhamat. Assalomu alaykum. Shu jigar siroz bilan og'ridim. Bilimroq. Qornimga suv yig'ildi. Ancha qiyinchilik bo'ldi. Endi bu kasalni eskidan bilardim-ku, virus bor edi-ku qonimda. Endi birdaniga reski qornim ishib ketdi. Shu suv qiyin edi ekan. Endi shu eng oxirgi variant shu jigarni almashtirish kerak ekan. Mana qaynamga katta rahmat. Jigari tushdi, berdi. Yosh katta bo'lsa ham. Endi o'zim akukalarim jigari tushmadi, qoni to'g'ri kelmadi. Endi nasib ekan, endi mana shunaqa bo'ldi, endi bilmayman endi. Xudoga shukr, o'zim yaxshi his qilyapman hozir, hamma yo'q yaxshi. Oldingi holat yo'q, mana qoronlar yo'qolib, hamma yo'q tekis bo'lib. Allohga behayo shukr.
Amma yo, rayonlarımız özüge geldi. Şimdi 8-8 küçük girip gitti. Allah'a şükür. Bana operası bugünüm gel, raporası bir ay buldu. Bana Allah'a şükür. Operasyonu 15 gündeyle ayakta durgen ben. 4 gündeyle, 5 gündeyle reanimasyonda yürgen ben. İlacı barışça imkaniyet kadar tez rah gelip, mesela keserli bar adamlar gelip almıştırsın. İmkaniyet derecede indi. İmkanı olsa. Lekin bari bir kança min doğru içip bu kolu alıp yürgen bilen bunu demesi yok iken. Ahire operasyon iken. Bekardan uyardı aşçı bu sarplamasından imkaniyet derecede aş bul diyen. Tecep gelip operasyon kıldırış gereken. Şu internet orkali şu mahpus abzalarından tanıştık. Telefonlaştık. Diyakken katta rahmet. Allah razı olsun. Sağ olun. Şunçalik ne kadar bir yakın bana Hint iken. Bir Müslüman değil, kabul kıyan. Az dağıttan biz hamma Müslüman. Az dağıttan. Özbekler imkaniyat derecede. Özbekler imkaniyat derecede tartışıp, tırışıp. Özbekler makalarken yordan beledigen katta nima müce bir yakın. Şimdi bir til bilmesiz, bu yette hiç neyse kılamayızken. Kıyın iken. Kullas bana Allah'a şükür ayakta durduk. Veya da şükür hocam. Ümit diyen üzüldük hocam. Aslında ümitim diyen üzü var oğlum Özbekistan'da hocam. Üçü günüm kaçı görelim. Şu yerine kekenden keyin ham şunaka vaziyetler buldu ki orada siz yana ümitsizlikke yana tüşkünçillikke tüşkendiniz. Tüştüm. Doğru atmen bu kadar ki kanak ahvalı tutuyor. Şimdi ne bakılamın? Bulaken dedi. Ketemen dedim de. Ha ketemen diken dedi. Ketemen dedim de bu oldu. Kereymez. Donur yok yani. Donur yok yani. Donur yok. Lekin harakat kılsa Huda halese topilar ki. Allah dardına yan berada, şifasına yan berada. Nimadir yol topiladi. Lekin harakat qilish kerak. Astagfirullah Allohdan so'rasiz, bor ekan doim. Albatta, albatta. Allohga shukr. Imkoniyat darajada harakat qilib kelishlikka nima qilinglar? Hammanglar, hammanglarga Alloh shifo bersin, kasallarga. Sog'-salomatlar, hammanglar sog'-salomat bo'lib yuringlar, sog' bo'linglar. Sağ olun. Katta rahmat. Arzimeda sağ olun apa. O'zingizdan ehtiyot qiling va siz ham endi shuncha katta operatsiya o'zini bu yangi hayot bu sizga. Doktor aytgan narsani qilib turish kerak. Nima ehtiyotlar doktor tushuntirib bergan bo'lsa o'shani qilish kerak. Dori-darmon vaqtda ichish kerak. Qaysi bir pengraf yoki advograf yoki porograf qaysi bir yozgan bo'lsa jigar atkas bermaslik uchun bu umrbod ichiladi. Keyin gepatitga qarshi yana tenvirma yoki entekabi doktorning tavsiyasiga qarab bu umrbod ichiladi. Bu doim ichiladi. Hech to'xtatish kerak emas. Ha. Çünkü qonda baribir u yuryapti virus yana jigarga u o'tish mumkin yo jigarga yana nagruzka berish mumkin zarar tegish mumkin o'shaning uchun o'zini saqlab yurish kerak va bu yangi hayot endi saqlash kerak ha yo'q unaqa bo'lmaydi xudo xolasa yo'q xudo xolasa o'zini saqlab yursa hech qanaqa muammo bo'lmaydi xudo bergan umr yashaydi inshaalloh xudo xolasa Mayli sog' bo'ling. Biz bu natijadan biz juda ham xursandmiz va shuncha endi baribir bizga minnatdorchilik bildirib ketyapsiz. Bu biz uchun juda katta narsa. O'ylasizni nomdan ham sizga rahmat. Hammasi haqiqatda avasiz bilan anaqa bo'ldi. Mana endi hozir chiroyli anaqa bo'lib rahmat aytyapti. Endi bo'ladi. Bitta oilada 5 kishi bo'lsa, bitta joyda bo'ladi. Endi sizlar 4 oy bo'ldingiz. Har xil vaziyat bo'ldi, lekin baribir birgalikda yutdik biz. Alhamdulillah. Birgalikda mayda chuda narsa bo'lib turadi. Ha, bo'lib turadigan narsa. Endi inson hech kim mukammal emas, hammada ayb bor. Bo'ladi, bu tabiiy hol. Lekin Xudoga shukr, birgalikda yutdik, yaxshi. Katta rezultatga. Rahmat. Arzimaydi, sog'. Sizlarimizni ko'tardingiz. Yog'undi bo'ldi, to'g'risi. Sağ olun. Sağ olun, yaxshi qoling. Rahmat katta. Sağ olun. Sizlarga ham rahmat. Madina xonga ham rahmat. Shuncha yugurib-yugurib hujjatli ishlarni chiroyli qilib, nima so'rasak, mayli, sraz borib, orada qancha qiyin bo'ldi. Yo'q, bo'ldi, endi qilib bera olmayman dedi. Va Xudoga shukr, lekin birgalikda yaxshi bo'ldi. Xayrli bo'ldi, alhamdulillah. Yaxshi bo'ldi. Rahmat. Tanzonillah sog' bo'lsin. Bizni ko'rib turganlar endi ko'ryapsiz. Endi biz nimaga bu videoni chiqartiryapmiz? Ko'pchilikka foyda tegyapti. Endi kim bizga keladi, boshqaga bizga farqi yo'q. Endi kimga yordam tegsa, eng asosiy bizning maqsad shu.
Hindiston biz hozir qaysi klinikada o'tirgan bo'lsak, sizlar boshqa klinikaga kelish mumkin, boshqa tarjomon topib olish mumkin, boshqa firma topib olish mumkin. Eng asosiy to'g'ridan to'g'ri yo'lni topib, o'zingiz sog'liqni tiklab olsangiz, biz xursand bo'lamiz. Rahmat katta hammaga, tomoshabinlarga, hammaga katta minnatdorchilik bildiraman. Sizlarga a'zolar kelinglar, Sog' bo'ling, salomat bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling. Rahmat.